Bolalar, uzr. Boradigan joyim bo'lganda bu yoqqa kelmas edim. Oxiri sanlarni oldilaringga keldim. Aka, o'rtoq. O'zing bundoq kelmasang, qo'shilmasang. Bilasani o'rtoq, har oy Botir achchiq yig'ilamiz, gap qilamiz. O'zing 3 oydan beri yo'qsan, kelmayapsan. Man ovqat yegani kelganim yo'q. O'rtoqlar, bilasizlar. 3 oydan beri ishsizman. Hozir juda og'ir ahvolga tushib qolganman. Xotin bola chaqam больница da. Doriga pul kerak. Boradigan joyim qolmadi. O'shaning uchun sizlarni oldinglarga keldim. Kim qanaqa yordam bera olsa, iltimos, yordam qilinglar. Mana qara, Botir, gap puli yig'ildimi? Yig'ildi. Ber. O'rtoq, man pulni olib qo'y. Bunaqa darajaga tushguncha vaqtliroq o'zimiz kelsak bo'lardi-yu. Bunaqa yurmagin, do'stim. O'rtoq, mana buni ham olgin. Kel, o'tir. Ke, ke o'rtoq, как раз ovqat suziluvdi. Kela qol. Ey bolalar, mana qaranglar, ko'ngilni cho'ktirmaylik, maza qilib o'tiraylik, bir kelib qolamiz Botir Achchiboshga. Yo'g'imdayam, borimdayam turgan yaqin do'st. Gar boshimga tushsa kulfat, kechmagan shu do'st. Dardlarimni senga aytsam, eshitasan do'st. Alloh uchun yaxshi ko'rgan jigarimsan do'st.